Qadirdonlar, shum bola kinosi olingan mahalladamiz. Mana qaranglar, kichkina tor ko'chalar. Xo'p. Bu yoqqa asosiy ko'chaga chiqamiz. Ayni damda Shayxontohur tumani Chorsudamiz. Mahallamizni bitta ko'rasizlar. Ketdi. Odam maza qiladi, mana shunaqa oldingi eski mahallalar ko'chalarga kelganda qanaqadir odam yoshligi eski tushadi. Bu tarafdan ketadigan bo'lsa, xo'p, ko'kaldosh masjidga chiqib ketishimiz mumkin va bu yoqdan uji Chorsu bozoriga chiqib ketamiz. Biz sizlarga ko'rsatayotgan joy mana mana bu yerda bo'ladi. Qadirdonlar, bu sotuvdagi obyektimiz 15 sotuvli yer maydoniga ega. Fasadimiz 48 metr, uzunligi 32 metr. Ketdi ichkaridan ham ko'ramiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Katta joy. Dokument hujjatlari hamma narsasi joyida. Qadirdonlar, mehmonxona quraman desanglar, mana shunaqa biznesmen okeli bo'lsa, bemalol bu joyi egalariga aloqaga chiqurasizlar. Uy ham qursa bo'ladi. Bemalol katta bitta kottejni garadok qursanglar ham bo'ladi. Telefon nomerlar video ostida qoldiramiz. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni telefon qilib olasizlar.